Assalomu alaykum, aka ukalar. Xudo xohlasa, yana bitta lokatsiyamizni sizlarga tushuntirib o'tamiz. Juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Oddiy va скромный bo'lgan darvozamiz Yeypan tumani Kichik Takop qishlog'iga olib kelib o'rnashtirdik, aka ukalar. Darvozamiz, ko'rib turibsizlar, juda ham oddiy va скромный bo'ldi. Razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 3,43 bo'ldi, bo'yiga 3,80, tepasida 60 santimetr joy ochilmaydi. Alohida прямой bo'lgan. Xo'p, chap qo'limizda eshik. Eshigimiz 80 santimetr. Zamoklarimiz har doimdek зубр zamok. Chaspanglarimizga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Umuman chok yo'q, bittada chiqarilgan hammasi лист larimiz ikkilikdan bo'lgan. O'rtalariga haytek solib qo'yib berganmiz. Bu darvozamiz ham haytek bir qavatli darvoza bo'ldi. 1 kvadrat metri 950 ming so'mdan bo'ldi. Materiallarga keladigan bo'lsak, стойка larimiz 12 ga 8, 2 1 стена bo'ldi. Choklarni ham yopib berganmiz. Profillari 8 ga 4, 6 ga 4 bo'lgan. Chaspaklarimiz 2 ga 2, 2 ga 2 bo'lgan 3 qatordan. Mashina o'tadigan joylari har doimgidek швеллер bo'lgan. Orqa qismi juda ham необычный chiqqan, orqasi ham har doimgidek o'ta chiroyli zamoklarimiz, o'rtalari, qotirishlar hammasi чёткий bo'lgan. Tepamiz alohida ochilmaydigan bo'ldi. Har doimgidek o'rtasi центр zamok bo'lgan. Darvozamiz точный уровень ga o'rnashdi, xudo xohlasa. Mana o'rnashgan qismi. Mana holatni ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Oldi qismini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana oldidan ko'rinishi. Oddiy darvoza izlab, qanday darvoza qo'ysam bo'larkan deb yurgan aka ukalar, xudo xohlasa, sizlarning ko'ngillaringga ma'qul kelsa, darvozamiz tayyorlab beramiz. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri, aka ukalar, 950 ming so'm, 1 million tayyorlab beryapmiz. Sababi полный qalin materialdan bo'lgan. Ikki qavatli bo'ladigan bo'lsa, 1 million 200 ming qilib beramiz. Mana darvoza, aka ukalar. Xudo xohlasa, ishimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, voha tomonlariga kelishilgan holda tayyorlab beramiz.